toshkentda toshkentda miraziz bozorov degan bitta голубой de gey hammani tashqariga chiqarishni xohlayapti gey bo'lgandan keyin u musulmon emas u musulmon davosini qilsa ham musulmon gey bo'lmaydi gey musulmon bo'lishi mumkin emas man musulmonman degani bilan u haligi man erkakman degan fohishaga o'xshaydi u fohisha hech qachon erkak bo'lmaydi fohishalar aytadi erkakmisan gapingga javob ber deydi man erkakman deydi qanaqasiga erkak bo'lasan san san operatsiya qildirsang ham erkak bo'lolmaysan erkak bo'lib tug'ilish kerak odam chiqib olib aytyapti musulmon emas u aytyaptiki hamma deyapti ko'chaga chiqsin nimaga janjal qilaylik geylarni paradini o'tkazaylik amir temurni o'tkazaylik deyapti man bitta misolni sizlarga interaktiv ko'rsatyapman ko'p aytildida ma mana shu e, umumiy teologiyada birodarlar biz hujumga uchrashimiz mumkin bo'lgan jihatlarni aytyapman umumiy ma'noda bizga hujum qilmoqchi bo'lgan jamoa bitta u jamoat bir qarasangiz голобойni bizga tashlayapti bir qarasangiz havorichni gijgijlayapti голобойni orqasida ham o'shalar havorisni orqasida ham o'shalar o'tiribdi bitta hadisni ikkalasi misol keltiryapti bir xil bizni boshimizni shunaqa qilib aylantirmoqchi miting qilamiz dedi amir temurda odamlar uncha e'tibor bermagdi xastimomni miting qilamiz dedi sal aqli ishlagan odam biladiki ha bu yaramas xalqni ko'chaga chiqarmoqchi ekanda xalq ko'chaga chiqsa u голубойlarni tepib sindirib maydalab o'ldirib tashlasa keyin chiqqan xalqni boshqa yoqqa yo'naltiramiz hokimiyatga yugurtiramiz prezident qarorgohga haydaymiz xalq ko'chaga chiqarib olgandan keyin inqilob qilamiz degan reja ko'rinib turibdi sodda bitta odam ham bildi ha deydi u miting qilishdan ko'zlagan maqsad голубойlarning huquqlarini himoya qilish emas ularda huquq yo'q maqsad odamlarni ko'chaga chiqarish olmadi Çıkar eplolmadi keyin o'rtaga ibrohim muvahid degan bitta qo'shtino ichidagi k nuqta t paydo bo'ldi u xavorij u sizni ham kofir deyapti meni ham kofir deyapti kim bo'lsa hammani kofir deyapti lekin asli tagini surishtirsangiz голубой galiboy. ya'ni голубойni maqsadini amalga oshirish uchun yangi formada yangi ko'rinishda paydo bo'lyapti aytyaptiki ko'chaga chiqaylik голубойlrni uramiz deyapti qarang sodda odamlar chiqdi qo'shilib bunga nima bo'ldi o'n beshta odam ko'chada yurgan bitta sochi yashilga bo'yagan bolani urib qo'ydi bu bilan birga biz hech qachon ularni tarafini olmayapmiz anavi голубойni ularga qarshi karşı. hammamiz qarshi edik hamma millat qarshi bo'ldi tamom lekin provokatsiya ekanligiga o'ynagan kim голубой bilan ibrohim muvahid demak голубой passiv ibrohim muvahid aktiv buni tushunadi o'zlari o'zlarini tilida gapir bittasi passiv ikkinchisi aktiv ibrohim muvahid aktiv голубойlardan demak nimaga yuzi yo'q kimligi noma'lum qur'ondan gapirsa ketavermaymiz biz ahmoqmasmiz bu ummat hadisdan gapirsa ketavermaymiz bu ummat ahmoq emas mana bu hadisni ham ikkalasi misol keltiryapti bir tomondan ateist misol keltiryapti missioner misol keltiryapti aytyaptiki islom qotillik dini deyapti ikkinchi tomondan ibrohim ibrohimuvahidni nomini qo'yib olgan bir jamoa chiqib turib ha biz qotillarmiz deyapti bu hadis haqiqatni deyapti hammangni qatl qilamiz qo'limizga qurol ber o'ldiramiz deyapti maxsus xizmatlar taftish qilmayapti deb o'ylayapsizmi maxsus xizmatlar o'tirib olib buni butun dunyoda kimni qanday qilib yo'naltirsak bo'larkan deb o'ylamayapti deb o'ylaysizmi yo'q ular juda qattiq o'ylab o'tiribdi ibrohim vahidni qo'liga qurol bersin birinchi kelib siz bilan meni otadi unga islom dushmanlari kerak emas biz kerak ularga bu qur'on va sunnatning hujjiyat ya'ni hujjat ekanligini bilishimiz naqadar ahamiyatliligini bildiradi sodda gap emas bu oddiy bir gap emas bu biz qur'on va sunnatning ahamiyatini ya'ni bilsak demak siyosatni ham bildik deganiu zotan siyosat qur'on va sunnatning metodologiyasiga bo'ysundi bo'ysunsa adolatli bo'ladi to'g'ri <tuhuru> bo'ladi xalqning foydasiga bo'ladi bundan chetlansak bitta hadisni to'g'ri ma'nosini biz ayt olmasak yo havorijga qo'shilishimiz kerak naudibillah yoki голубойga qo'shilishimiz kerak olloh asrasin biz ikkalasiga ham qo'shilmaymiz biz, biz taflit va ifrotdan holi vasat ummatmiz bu hadisni to'g'ri ma'nosini bilamiz biz bu hadis ha abu bakr siddiq roziyallohu anhu halifa bo'lgan zahotlari bir jamoat chiqib zakotni nima qildi inkor qildi ular zakotni bermaymiz deganda zakotni bermagan kofir bo'ladimi fosiq bo'ladimi asli fosiq bo'ladi nimaga unga qarshi mana shu hadisni dalil qilib jang qildi abu bakr siddiq ular zakotni inkor qilgan edi farziyatini inkor qilgan edi zakot bermaymiz degan edi emas havorishlar aytadi mana zakot bermagani uchun jang qildi de deydi shuning uchun namoz o'qimagan odam kofir uni o'ldiramiz deyapti e he to'xta abu bakr siddiq roziyallohu anhu zakotni inkor qilgani uchun ularga qarshi qurol ko'tardilar zakotga qarshi zakotni farz emas deganligi uchun hazrati umar shuning uchun shubhaga tushdilar aytdilarki ular axir la ilaha illalloh deydiku dedilar la ilaha illalloh deydi zakot la ilaha illohning illallohning haqlaridan uni inkor qilgan odam murtad bo'ladi kofir bo'ladi agar aslan ko'chada yurgan odam musulmon bo'lmagan odam zakot bermasa unga qarshi jang qilib bo'lmaydi chunki zotan u shahodat kalimasini tan olmay turibdi u bilan muomala bor qur'onda man bir necha oyatlarni misol qildim avvalam qur'on oyatlari bunga muvofiq kelishi kerak agar buni umumiy tushunadigan bo'lsak al am urodabiul xusus maxsus bir narsa iroda qilinganligini aynan zamonga aynan makonga aynan bir mavzuga aloqador ekanligini tushunmasak qur'ondagi bir qancha oyatlarga bu hadis zid kelib qoladi qur'onda oyatda alloh taolo nima dedi la ikroha fid din. Qotta bayyana rushtu minal g'oy dedi. boshqa bir oyatda xohlagan iymon keltirsin xohlagan kofir bo'lsin dedi boshqa bir oyatda lasta alayhim lastaalayhims dedi siz ularni ustida musoytir emassiz majburlovchi emassiz boshqa bir oyatda alayka illal oyatdala dedi siz faqat yetkazasiz dedi boshqa bir oyatda lakum dinukum dini dedi u oyatlar qayerga ketadi endii sizlardan oldin o'tgan muhsanot bo'lgan ayollar nikohingizga halol dedi uni dinini o'zgartirmasdan ahli kitobni nikohiga olib yashay olishlikka ruxsat berayotgan din qanaqasiga ashadu ash alla ilaha illalloh demagan odamni hammasini o'ldirishga buyurishi mumkin umumiy ma'noni biz jamlamagunimizcha islomdan har kim ushlagan joyini ko'tarib ketaversa islom bo'lib qolmaydi shuning uchun imom maturidiy aytadilar qur'oni karimga ma'no aytarkanmiz usul bor bir oyatga aytilgan ma'no ikkinchi oyatni inkor qilib qo'ymasligi kerak bir ma'noga oyat oyatga ma'no aytarekansiz ikkinchi ma'no doim yarqirab turishi kerak bu ma'no ham u ma'noga muvofiq bo'lishi kerak masalan alloh subhanava taoloning qo'lini isbot qilar ekanmiz laysa kamitlihi shay şey bilan birga tushunishimiz kerak ollohni qo'l sifati bor deyishimiz kerak hech bitta tamsili yo'q deyishimiz kerak ollohni qo'li bor a'zo uni ma'nosini bilaman desa kamitlihi shayga zid bo'ladi ma'no hozir chiqdiku ana yusuf davronlar ma'nosini bilamiz deyapti de. manga aytingchi nima ma'nosi qo'lni ollohga berilgan nisbatdagi qo'lni nima ma'nosi bor ollohni qo'l sifatini bilaman man deyapti ma'nosini imom molik aytyaptilar al ajzu andarkil idroki idrokun deyapti imom molik ollohni ya'ni idrok qilishlikdan ojiz qolishlikni idrok deyiladi imom tahoviy yozadilar aqidada Allohga bandalar tushunadigan biror ma'noni bergan odam kofir bo'ladi banda tushunadigan bandaning tasavvuridagi har qanday ma'no Alloh emas. Laysa Wa huwa as emashai basir Ha, basir sifatini isbotlaymiz to'g'ri. qanday isbotlaymiz qur'onda kelganidek qo'lni qanday isbotlaymiz qur'onda kelganidek bo'ldi ami ruha kama jaat qanday kelgan bo'lsa shundoy o'qiladi yatning tafsiri nima desa tafsiruhu qiroatuhu deyiladi qo'lning tafsiri qiroati bo'ldi yadulloh deymiz bo'ldi tamom tafsiruhu uni qiroati tafsiri shu deymiz ana demak bu usul birodarlar bizga nima uchun kerak bo'ldi qur'on va sunnatni muhofazasi uchun kerak bo'ldi alloh subhanava taolo qur'on va sunnatni muhofazasiga va'da berganmidi va'da bergan edidegan edi biz qur'onni o'zimiz nozil qildik uni o'zimiz muhofaza qilamiz degan edi ana shu muhofaza mana shu usul bilan bo'ldi ulamolar shunaqangi metodologiyalarni ishlab chiqishdi u metod aqidada motrii ash'ariylik bilan yetib keldi bizga qadar muma fiqhda oldi berdi boshqada mazhab bilan yetib keldi bularsiz iloji bo'lgani bu yo'q imkoniyati bo'lgani yo'q bashoratlar bor payg'ambar alayhissalotu vassalom abu muso ashariy roziyallohu anhuni qavmlari bor ekanda ashariylar abu muso ashariy ashariylar qavmidan ka u qavm juda yaqin ekan bir biriga masalan safarga chiqishsa har kim o'zini xaltasini ko'tarmas ekan safarga chiqsa talqon qilishadimi non qilishadimi bitta joyda turar ekan ashariylarniki safarda o'sha bitta joydan olib hammasi ruxsat bilan ovqatlanar ekan rasululloh sollallohu alayhi vasallam seni avlodingdan ummatni birlashtiradiganlar chiqadi ular mandan man ulardan deganlar ash'ariyni abu musoni yelkalariga urib sahih hadis abu muso ash'ariyning avlodidan chiqqan imom ash'ariy rahimaulloh imom motridiyga payg'ambar alayhissalotu vassalomdeganlar al amiru al istanbulni fath qiladiganlar eng yaxshi amir eng yaxshi askarlar deganlar fath qilgan motridiya bashoratlar bor bunga ishoratlar bor ular nima qilib bu e, maqomga erishdi ana shu usul bilan erishdi xohlagan odam kirib olib xohlagan hadisga ma'no aytishga imkoniyati yo'q xohlagan odam islomga kirib ya'ni amal qilishga imkoniyati bor undaemas gap bu gapni shunaqa chalkashtirishyaptida sizga bizga aytishyapti sanlar deyapti dinni monopoliya qilgansan yo'q o'qi kel meni o'rnimga o'tirib san gapir man eshitay man mas'uliyatdan qutulay qaniydi san o'qimasdan turib ko'chada ikkita kalimani bir biriga qo'shishni bilmasdan turib qur'onda undoq hadisda bundoq deyishga haqqing yo'q haqqing bo'lishi mumkin emas boshqa birorta sohada bunaqa narsa yo'q bunaqa dunyo yo'q sartarosh olti oy shogird tushmasdan turib qo'liga qaychi qalam bermaydi kal qilib qo'yadi odam sochini san din haqida gapiryapsan din ha, o'qishing kerak unga deyiladi demak mana shu uh, har bir zamonning o'zini uh, dinni himoya qiluvchi muhofiz uh, sifatiga ega bo'luvchi insonlarni alloh Allah taolo chiqaradi